Poytaxtimizning Yashnobod tumanida bosqinchilik jinoyati sodir etildi. Ya'ni psixotrop dori vositalarini iste'mol qilib yuruvchi 2 nafar shaxs dorixonaga kirishgan. Keyin ushbu shaxslar sotuvchidan psixotrop dori vositalarini talab qilishgan. Ularning vajohatidan qo'rqqan sotuvchi esa qochib ketishga muvaffaq bo'ladi. Shu tariqa dorixona bosqinchilar ixtiyoriga o'tadi. Tafsilotlar navbatdagi lavhamizda. 2021-yilning 8-avgust kuni 2 nafar shaxs poytaxtimizning Yashnobod tumanidagi dorixonalardan biriga bostirib kirib, sotuvchidan psixotrop dori vositalarini talab qiladi. O'zaro til biriktirib harakat qilgan bosqinchilarning vajohatidan vahimaga tushgan dorixona xodimi ish joyini tashlab orqa eshikdan qochib ketadi. Jinoyatchilardan biri bu vaziyatdan unumli foydalanib, kassadagi 1 million so'mga yaqin pul, uyali telefon apparati va o'zlari uchun zarur bo'lgan dori vositalarini olib, voqea joyidan yashirinadilar. Ammo shu kuni bosqinchilarning quvonchi uzoq davom etmadi. Yashnobod tuman ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi, jinoyat qidiruv bo'limi xodimlari tomonidan olib borilgan tezkor qidiruv tadbirlari natijasida har ikkala fuqaroning shaxsiga oydinlik kiritilib, tez fursatda issiq izidan qo'lga olindilar. 102 mahsul hamga kelib tushgan murojaat yuzasidan voqea joyiga chiqdi. Ya'ni Yashnobod tumani aviasozlar dahasida joylashgan dorixonalardan biriga bordik. Dorixonaga borgan vaqtimizda haqiqatdan dorixona sotuvchisiga nisbatan jinoyat sodir etganligini bildik. Shundan so'ng tezkor surishtiruv ishlarini olib bordik. Guvohlarni aniqlab, tezkor ma'lumotlar oldik va fuqarolarning shaxsiga aniqlik kiritib, shu jinoyatda Sodiq va Ismoil ismli fuqaro sodir etganini bildik. Shundan so'ng shu 2 nafar fuqaroni uy manzilida tezkor tadbir asosida ushlab ichki ishlar organlari faoliyatiga olib kelib, tergov bo'limiga taqdim qildik. O'zim iste'mol qilib turardim shu Zardex dorini. Iste'mol qilib turardim shu kuni 8-avgust kuni. Mana shu karbamazepin shu anaqa ko'p ichvorgani sababli ichkariga kirib Zardex olib bergin deb kirgizib yubordim. Ichkariga kirganimizda deb tanishim shu Islom shu telefoni bilan shu anaqa pulini kassasini oldi. Yangiobod bozoriga borib telefonini sottirib berildi. Qolgan ishimdan afsusdaman. Tabletka olish niyatim rasul bordim. Tabletka so'raganimda u yo'q dedi. Keyin man ichkariga kirib bordim oldiga. Qo'shib ketgandan keyin odam mana qilib qoldida. Masalan, pul turgan ekan. Pul yonida telefon turgan ekan. Oldim telefonni, shu yangi bo'lib qolgan sotib 800 mingga Yalishbek qaytib keldi. Bugun shahrimizning deyarli har bir savdo shoxobchasida, shu jumladan dorixonalarda ham kuzatuv kameralari o'rnatilgan. O'sha kunga vaziyatda ham ichkarida video kuzatuv moslamasi ishlayotgan bo'lgan. Biroq jinoyatchilardan biri kamera xotirasini o'zida saqlovchi qurilmaga shikast yetkazib, o'zi bilan olib chiqib ketgani ma'lum bo'ldi. Birinchi bo'lib bu anaqa yulvarlarni. Ana diskabetmi bo'lar ekan, xat deylar ekan u narsa. O'shani yulib oldim. Va o'tirib yurardimda. Kamera qo'yishganda ko'rdimda, mana joystikda bir bola qilardi. Ocha olmasdi. Xart o'sha turardi. O'shani keyin yulib oldim xartni. Xartni yulib olib, uchib chiqib ketdim. Mazkur holat yuzasidan ushbu shaxslarga nisbatan bosqinchilik jinoyati, ya'ni O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 164-chi moddasi 2-chi qismi B bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Ushbu shaxslarga nisbatan ayb e'lon qilinib, qamoqqa olish ehtiyot chorasi qo'llanilgan. Hozirda dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Qilmish, qidirmish deganlari bejiz emas. Endi bu shaxslar sodir etgan o'z qilmishlari uchun qonun oldida javob beradilar.